rivoyat terapiya sevgining narxi kunlardan bir kun donishmanddan sevgi nima o'zi deb so'rashibdi donishmand shunday javob beribdi ko'pchilik sevgi deb o'ylagan holat aslida bu shartnomadir ya'ni bu oddiy shartnomadir debdi davom etib masalan uning harakatiga moslashish kerak ya'ni siz uni yoqtirganingiz uchun yoki u sizni yoqtirgani uchun siz qanchadir muvozanatda yoki turli vaziyatda unga yoqadigan darajada moslashishingiz kerak xuddi shartnomadek ya'ni men seni yaxshi ko'raman va seni sevganim uchun harakat qil sen ham degani agar har ikkisidan biri xato qilaversa sevgi ham tugaydi xuddi oddiy shartnoma o'z kuchini yo'qotgani kabidir masalan bir oila boshlig'i kun bo'yi ishlab kechqurun uyga rafiqasi va uch yashar qizchasini oldiga shoshildi va uyga kirib qizini chaqirib qani qizim otangni bir o'pib qo'ygin deb so'raydi uch yashar qizcha yo'q deydi adasi unga nega o'zingni bunday tutyapsan qizalog'im axir kun bo'yi uyga biror nima olib kelish uchun ishlab seni sog'inib kelaman-ku. kel endi o'pib qo'y asal qizim shirin qizim mani deb qo'yibdi qiz 3 yashar qizchasi nima olib keldingiz deb savol berarmish keyingi misol bir o'quvchi buni eshitib man sevgimni pulga sotmayman debdi donishmand unga qarab axir bu gapingni ham ma'nosi o'sha o'sha ku debdi sevgingni pulga sotmaysan bu yaxshi sevgingni kimnidir sevgisiga sotmoqchisan ikkalasi ham xuddi shu ma'noni bildiradi deb shu bilan suhbat o'z nihoyasiga yetibdi izoh o'zingizdan rahmat sog' bo'ling salomat bo'ling rivoya